Bir qiz 17 yoshida oliygohga qabul qilinmadi. 25 yoshida onasi vafot etdi. 26 yoshida jondan aziz farzandidan ayrilib qoldi. 27 yoshida xulqi yomon bir kishiga turmushga chiqdi. Eri uning jismini, his-tuyg'ularini toptadi. 28 yoshida ko'p qiyinchiliklar va ruhiy azoblardan so'ng eri bilan ajrashdi. 29 yoshida hukumat beradigan ozgina nafaqa hisobidan kun ko'rib yurdi. 30 yoshida bir necha marta o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi. 31 yoshida bir necha bosmaxonalar bosishni istamagan u qiz yozgan kitobni nashr qildi. 35 yoshida 4 kitobi bosilib chiqdi. 42 yoshida yangi chiqqan kitobi nashr qilingan kuni 11 million nusxadan ko'proq sotildi. Bu ayol mashhur Harry Potter kitobining muallifi Joan Rowlingdir. U kitob sotishining orqasidan milliarder bo'lgan tarixdagi birinchi yozuvchidir. Ammo u hech qachon mol-davlatga berilmadi. U butun dunyodagi xayriya ishlarida o'z boyligini tinmay sarflab kelmoqda. U Britaniyada odamlarga eng ko'p ta'sir ko'rsatgan yozuvchi sifatida tan olingan va sharaf ordeni bilan taqdirlangan. Bu ayoldagi metin iroda barchamizga ibrat bo'lsa arziydi. Shunday ekan, tushkunlikka tushmang. Taqdirdan rozi bo'lish aslida mu'minning sifatidir. U musibatlar oldida egilmasligi, sinmasligi kerak. Shunday ekan, bo'shashmang.